Ko'rsataman, mana. Qaranglar, qanaqa chiroyli. Yana nimasi qoldi? Mana bunisi qolibdi, mana. Bundan ham bitta ochib ko'rsatay. Mana. Ertaga bularni to sizlar kelguncha chiroyli qilib, narxlarini bemalol taroziga tortib qo'yish kerak. Mana buni qarang, bular ham 86. 86, 1,5 yosh bola ham chetda qolmaydi bizda. Mana bu rangi ham bor ekan, mana. Единорог. Bir paytlar rosa buni шортикlarni sotar edik. Endi mana ishtonlarini sotamiz, qizlarim. Uning uchun M Family magaziniga bemalol kelsalaring bo'ladi. Mana bu 8 yoshgacha ekan, qizlarim. Mana. 1,5 yoshdan 8 yoshgacha. Qaranglar, qanday chiroyli. Chiroyli emasmi? Chiroyli. Доставка bor, qizlarim. Bemalol доставка qilsalaring ham bo'laveradi. Undan tashqari hamma mana katta magazin, xola, katta magazin oching deganlaring uchun mana sizlarni deb sizlar